Hormatlı ota-onalar, sal yo'lni ochib qo'yinglar. Voy, pastda o'tgan yigitlar o'tiribdi. Mana g'arbiy tomonda o'rindiqda bolalar bor, qoplar yo'q, nima qilyapti? G'arbiy tomondagi bolalarga beryapti, havolarni ichki qo'yapti. Kelin, katta bola yig'lab qolgan. G'arbiy tomon yig'ladi. Yo'q, nima yo'q degan. Nerede yönetmeliyim? Arkamızda var, bollar, bollar, bollar. Evet, söylerdi şimdi, dolaşırlar. Söylerdi şimdi, olur. Az yol, kırılmışız. Şarayı zaksın, çatırmasın. O, kırmızı. Evet, çoğu döktüm. Görüşürüz. Hamma o'tirdimi joyiga? Mana hozir endi hali 2 marta sovg'a salomlarimiz bor. Hozir endi yana tarqatamiz sovg'alarni. Kim olmagan bo'lsa, yana beramiz hozir. Hamma o'tirib olsin, iltimos. Bunaqada tarqatib bo'lmaydi, men qaranglar. Iltimos sizlardan. Mahallalar, ota-onalar, hammalaringiz bolalarni olingizlar, ko'rga. Rahmat sizlarga. Bana sovg'alar olib yapti. O'tirganda o'chida o'tiringlar. Qimirlamasdan joylaringiz, xo'p? Oshni yeyinglar. Qani oshni yeyinglar qani? Osh qilib qolasiz. Qo'ydinglar osh.
bugünün turu ham tugadi. Tur tugadi mana bolalar. Har xil nimalar kelgan, jurnalistlik. Jurnalistlar kelishgan mana zamondan, ishonch telekanali bugun kanalidan. Zo'rtivdan kelishgan. Mana bu yerda ota-onalar ko'lib toshib farzandlari bilan mana sovg'a salomlar bilan ketishga tayyorgarlik ko'rishyapti. Mana masalan mana qarang. Armanlar sog'laman do'stlar deysizmi? Mana siz bor, mana ichki ishlar xodimlari xavfsizlikni ta'minlab turishibdi. Mashinalarga e'tibor qilib. Ey, anaqa mehribonga boring. Ne şimdi? Bir interview böyle yaptı. Gittik. Abla.